Buxoro viloyatida bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida 5 kunlik chaqaloq hayoti saqlab qolindi. Joriy yil 19-noyabr kuni viloyat markazidagi 1-son tug'ruq kompleksida tug'ilgan chaqaloq ikki tomonlama burun tug'ma xoana atreziyasi tashxisi bilan viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markaziga shoshilinch ravishda ko'chirildi. Tug'ma kasallik nuqsoni bilan dunyoga kelgan chaqaloq jarrohlik amaliyotiga muhtoj edi. Qisqa tayyorgarlikdan so'ng tibbiyot markazi shifokorlari ikki tomonlama bu nuqsonni bartaraf etishga doir jarrohlik amaliyoti bajarildi. E'tiborli jihati bu amaliyot markazda avval ham puxta tayyorgarlik bilan o'tkazilgan. Biroq atigi 5 kunlik chaqaloqda bunday amaliyot ilk marotaba amalga oshirildi. Shu bilan birga markazda ilk marotaba 3 yoshli bolada ochiq yurak jarrohligi ham o'tkazildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz. Ochiq yurakda jarrohlik amaliyoti dunyodagi eng murakkab amaliyotlardan biri sanaladi. Bunda inson tanasi sun'iy yurak qurilmasiga ulanadi. Oldinlari bu operatsiyalar Toshkent shahridagi klinikalarda amalga oshirilar edi. Bugungi kunda davlatimiz rahbarining tibbiyotga bo'lgan e'tibori va yaratib berilayotgan sharoitlar natijasida viloyatda bu kabi murakkab amaliyotni o'tkazish uchun sharoitlar yaratildi. Viloyatimizni o'zida ko'rib chiqadigan bo'lsak, 1500dan ortiq tug'ma yurak nuqsoni bilan bolalar bor, aniqlangan. Ro'yxatda turadi. Mana shu bolalardan 750 tasi operatsiya qilishga muhtoj. Bugungi kungacha mana shu bolalar hammasi Toshkentda borib, o'sha yerda Toshkentning o'sha markaziy klinikalarida borib operatsiya qilib kelayotgan edi. Buning albatta ortiqcha og'ragarchiliklari. Mana bugungi kunda biz barcha sharoitlarni yaratib, tug'ma yurak nuqsonlarini mana shu yerda operatsiya qilishni boshladik. Amaliyot markazining jarroh va reanimatologlari bilan birga malakali professor boshchiligidagi bolalar kardioxirurglari brigadasi tomonidan bajarildi. Zamonaviy asbob-uskunalar, sun'iy qon aylanish apparatlari, laboratoriya tashxis qo'yadigan eng zamonaviy apparat-uskunalarni qo'llagan holatda shu bemorlarga yaqindan yordam berish maqsadini oldinga qo'yganmiz. Ilk marotaba o'tkazilgan amaliyot muvaffaqiyat bilan kechdi. Hozirda bolaning ahvoli yaxshi. Bu esa bolakayning yaqinlari uchun chinakam baxt. Bolam hozir 3 kunga o'tadi, 1-dekabrda. Yurak nuqsoni bor edi, tug'ma. Shu Toshkentga qildiringlar, nima qilinglar dedilar. Qilmasa bilmaydi. Qildirdik, xudoga shukr, ana yaxshi. Farzandim yaxshi, xudoga shukr. Rahmat hammalariga. Markazda bolalar kardiojarrohlik operatsiyalarini yo'lga qo'yilishi, viloyatda tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan bolalarni davolashda ortiqcha ovoragarchiliklarning oldini oladi.